Assalomu alaykum ko'ruvchilar, qadrman ko'rarmanlar. Sizlar men Barqi Hisar Jalolobod YouTube kanalı. Dostlar, sizlarga hozir Jalolobod mal bozoridan, qo'y bozoridan qisqacha ma'lumot bermoqchimiz. Ma'lumotni oyog'ina derin o'qib bizning kanalda to'liqroq ko'rsangizlar bo'ladi. Jalolobod mal bozoridan qo'shqorlar, so'liqlar, qo'zg'o'shqlarning bağlarını bilib bermoqchimiz. Şu yerde bir qo'ri so'liq qo'ylar var ekan. Bu yerde 2 tish, 4 tish, 6 tish naşnagan yaxshi so'liqlar. Hisar arg'imlashgan so'liqlar. Bir qator sizlarga ko'rgazib bersak, to'liqroq ko'rishga harakat qilingizlar. Qo'chqorlarni, so'liqlarni, qo'zg'o'shqorlarni so'yishlarni qisqacha ma'lumot bermoqchimiz. Agarda bizning kanalda birinchilardan bo'lib ko'rib chiqsizlar, like bosgan joyda bizga qatnashganni unutmangizlar. Do'stlar, men подписка qilib bo'lishib ketamiz. Podelsa qilib da bo'lishamiz. Подписка bölümüne qatnashib ketingizlar. Naka dostlar, günleri de taze ekan. Bu yerde sani qancha baş? 240 baş ekan dostlar. Balarichi? 8 olsa 14 dan deydi. Balar da evay yaxshi ekan. Tandamay qaç? Lag'ozning telefon nomerini ekran alacağına qoldirib ketamiz. O'shal yoqdan baylanishga chiqsangizlar bo'ladi. Qo'ylar ayay yaxshi ekan. Junlari da yiltiroq. Telefon nomer qoldirib ketamizmi? Qancha men? 507 ming. 507 ming. 83 44 44. 83 44 44 ha? Narjaqda sizga qarashdi u. Narjaqında da bar ekan. Shunday olib bölüp qo'yib tur. Naga dostlar, like-ni bosaverasizlar. Agarda so'liqlar jaqqan bo'lsa, bu lag'ozga baylanishga chiqib sotib olingizlar. Bunday jiltiroq svetlar da bar ekan. Kashtan qora svet. Naka dostlar, bu yerda so'yish qo'ylar bor ekan. Yoshlar qanday aka? 4 tishi var, 6 tishi var. To'planib qolgan. Bolalar qanchadan deysiz aka? 12 tish. 16 odasizmi? 16 ekan. Narxlar 15 ta. Bunalar 14 ta. Oldi 16, orqasi 12 ta. 12 dan bor ekan. Dostlar, bir qator sizlarga ma'lumot olib berishga harakat qilamiz. Dostlar, qo'shqo'shqalar bor ekan bu yerda. Bir qator ma'lumot olib berishga harakat qilamiz. Bolalar qanchadan ekan bularni? Bolalar qanchadan? 12 dan. 12 dan kami var deydimi? Qo'zg'o'shqalar. Yaydın. Yeni alırlar. Olib jemga tashlab qo'ysizlar. Bo'ladi. Dostlarni chekidagi qo'z sotiladi ekan, Afgan. Qaradosdagi qo'zg'o'shqor ekan. Bosin qancha o'tasiz? 18. Bosin 18 o'tadi ekan. Telefon nomer qoldirib ketamiz. Agarda qiziqqanlar bo'lsa, yoza ketamiz. Sotib olsa, olsizlar bo'ladi. Naka dostlar, shu yerda da 3 bosh qo'chqor bor ekan. Yoshlari qanday Aybek aka? Yaşı 2 tishdir. Yoshi 2 tishdir ekan. Bolarichi?
Bağların 100'den sұрап жатады. Telefon nomeri ekran ылдыжағына қалдырып кетеміз. Байланысыңыздар болады. 3 baş ha? 2 baş mı? 3 baş ekan. Dostlar, yaşı qanday? Yaşı 4. Şu qo'chqor sotiladi ekan. Yaşı 4 tish, yunida toza ekan. Qilchiq. Shotka. Yunish shotka. Ordalarda. Eğer de bu qo'chqor sizlarga yoqqan bo'lsa, telefon nomerini qoldirib ketamiz. Endi groza ketsak, ovozni keyin ekan. Telefon nomeri qoldiramiz. Adres qayerda daragi? Adres Barpı'da. Çalabot облысы, Suzaq rayoni, Barp ayılında. Telefon nomerini жазып ketamiz. Байланысаңыздар болады. 79 men. Arqa jaqlarında ko'rg'ocha ketsek, quyruq jaqlarini. Arkasında zilkal. Dostlar, ushul qo'chqorda sotiladi ekan. Yash qanday? Qizil svetda 2 tish. Bosichi? Bosini 45 ming so'rab jetadi ekan. Agar bu qo'chqor sizlarga yoqqan bo'lsa, esnomen ekran ылдыжағына qoldirib ketamiz. Байланысаңыздар болады. Adres qayerda? Ko'kjoq. Çalabot облысы, Ko'kjoq shaharchasida turadi ekan. Aka dostlar, bu yerda da qara qo'chqor bor ekan. Biraz ko'rg'ocha ketsak, yangi boshlayotgan bola ekan. Agar bu qo'chqor sizlarga yoqqan bo'lsa, bu Innovizin telefon nomerini qoldirib ketamiz. Baylanishib sotib bo'ladi. Daraya qayerda? Qisqo'l, Aylok hukumatida turadi ekan. Yaşı qanday qo'chqorning? 4 tish. Yaşı 4 tish ekan. Aqchasichi? Başı 45. Бағасы 45 deydi. Егерде bu qo'chqor yoqqan bo'lsa, shashilib bu Innoviz bilan байланышып sotib bo'ladi. Like tayoy basa beringizlar. Yangi boshlayotgan inilar o'ziga. Aka do'stlar, tayloq ovozi qo'chqorlardagi kiribdir. Telefon nomerini ekran ылдыжағына qoldirib ketamiz. Байланышып sotib bo'ladi. Keçen qo'chqorlar bor ekan. Uni oldi bilan da. Boylardagi biyik. Aka do'stlar, boyaman do'stlardan qo'chqorlari Afgondagi bor ekan, Hissardagi bor ekan. Yaşlar qanday ekan? Yaşlarni bilib edingizmi? 2-4 tishlar u. 2-4 tish qo'chqorlar Afgan Hissar. Bağlarını bir almadık, heyesi yok. Telefon numarada ekran ılдыжағына qoldirib ketamiz. Байланышып sotib bo'ladi. Aka dostlar, Jalamat mal bozorining ochilgan yaxshi to'qqilar chiqib tur. Qaysi yerda turadi aka? Qaysi yerda turadilar? Bu yerda shaharda. Shaharda turadi ekan. Telefon nomerida ekran ılдыжағына qoldirib ketamiz. Байланышып sotib bo'ladi. Oyog'i yaxshi ekan. Ve taksir qanchadan bo'ldi shular? 12,5 12,5 bo'ldi qo'zlar. Erkek qo'zlar ekan. Bozordan sirtdagi bog'lar. Qanchadan bo'ldi aka shular? Taksir qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi? 5 mingdan bo'ldi bu. 5 mingdan bo'ldi shu qo'zlar. Ve taksir qanchadan bo'ldi shular? 7800'den bo'ldi. Erkek urg'achi u. Adam tartmaz. Erkek urg'ach. Ayaqqa yuzlar. Qozlar. Hozir ekan. Biraz haylayman.